Uruşnun pırıq kelyotudu. Dostlar, hazır Ukrayna bilan Rossiyanin çigrisida iki qilitirib qattiq askər toplab, məşu hərbi işlə özgürlüklə buluş, ə, uruş buluşundan keyin ehtimalı qənaət eşib otudu. Dostlar, bu gün Amusdeme və başqa bir neçə demiz toğrusu dostlara xəbər yollasam Assalamu alaykum dostlar, yəqinisizlər bu günki qəribközlük ki kağidinlərini qarşılayım. Bu gün 4-cü ayın 3-cü günü. YouTube-dan qəribközlük deyib uyğucu izləb mənim YouTube kanalıma qoşdur. Bu çıqlarını Twitterdən yazıçındam, ingilis sözləb mənə əksinləri ümid qılmadım. Qəribközlük kanalımızninki kanal əzəlik səhpsə içildim mənim kanalıma əzə bulub və videolarını elansız və ən baldur kəsənə buldu. Onda olsa bu günki temaları rəsmi başlaydı. Aldı bilən gördüyümüz Amerika xəbərləri. Tüne gün, cümle günü Amerika'nın ki parlament binasıga kartallık bir rejigirin 5 yaşlık bir yaş yigit maşinlerden büyüsü fikirmek için olup ı, bu ceryanda iki sakçını sokup onu olanın birisinden ölüp geçişe sebep oldu. I, bunu menangçan gerçek terörlü hücumu dikili bulmuş mu? Bırak bununla naidi kat reddiye veriş gerekir. nima ish deganda birinchii oltinchi kundiksmi bu, terrorlik bu bir terrorlik hujum emas bu faqat bir turkum odamlarniki norozi bo'lgan odamlarniki kapital binosiga bo'sib kirishi ammo hozirgi media matbuotlarniki tunguni bo'lgan o'la bilnol бuтulay o'xshamaydi bu yigit qartalik bo jigiti luis farikon degan islom davlati degan amerikadagi moshunaqa bir tashkilotniki boshlig'iniki an qo'lisgan bu odamni luis farikon deganni amerikadan nurg'un odamlar bu titterarda ii qoqurit deb mshusis gaplar bilan tili qocaa u qarish turdi mshundoq bir odamniki qo'hisi

buni tushanmadim masalan bu chong shirkatlar uni e, o'sha demokratlar gorgiya shtatdiki qartaliklar o'sha kimlik ilish iqtidori yo'q deb o'ylaydi de o'xshaydi. bularniki demakchi bo'g'ini qartalika kimligi yo'q shuna agar bu biлеt тashlaганда kимии cчыqка десе бун айтты карталиктaр кемситкендик болду дедi uн дегенде bir tarabdan bu demokratlar

Yani bu ki en çok bu uh, şu kalıtık top birleşmesi, uh, bulanmış bu uh, şu özlerinin ki all star yani parlak çok parlanan ki müsabaksı ne Georgia ştadında başka bir gütkemiz bunu ilan etti. Şu an uh, muşnuğu karta uh, sabık President Trump uh, Amerikalı lanet mi şu yani bu ki Major League Baseball ki all star parlak uh, çok parlanan bunu baykut kılışka çağırdı. o'tgan yili nba ishu basketbol birlashmasi qattiq uyg'onib ketib qtiklani jinimi jon deganni shui qattiq shuvor qilib tovlab o'sha sababli bularniki koriis ellik prorsent tushib ketgan mana endi bui bundoq navbat bundoq uyg'onish navbati kaltoktoa kelgan o'xshaydi m qa bizning yaqin do'stimiz parlament a'zosi

uyg'onib ketganlar bo'lsa avval xalqarviy shirkatlar bo'lgandan keyin sizlar xalqaroviy uyg'oninglar uyg'urlarnii unutib qolmanglar deb bizni xitoyni e, xitoy Hittayi bilan bo'lgan munosabatni oydinlashtirishga chaqirtibdi bunday shirkatlar xitoyni oldida bir birgaqiz yqiamaydi amrini ichida bo'lsa a kishi mana bularnin aiqi abdubashrisii marko rio eib beribdi uni ustiga shu all star ani borliq cholponlarniki musobiqasii jorgia shtatidin bosqa yera yui etgan bu ximim, ləkən, majorlik baysebol deganniki xuddi nbaga o'xshash nbani urumjida bir maktabi bor emasmi bularninki bu maktab qayerda o'qmadim lekin majorlik baysebol kaltak toilama кытайда буларды мектептери бар экен чолпонларnы танлайган yomon bo'lsa mуshlarnы chыqir kii у

n bir necha xalqaroli xabarlar ko'raylik oldi e, bidanshu urushni puri kelyotdi degan e, bu timini chiqirishimni sababimi e, yana shu e, rossiya tarafdan ukraina bilan rossiya ichki taraf o'zlarining chegarasida harbiy to'plashni boshlabdi bo'libmi rossiyai chegarada o'n besh ming askar shiltib harbiy манвер qылmoqchi ekan bularnin qaraganda e, e, ukrainа biz cho'qib qырымnы qoytirb olmiz дей ekan E, rossiya bo'lsa qirim oldi burun biznin e, vatanimiznan bir qism bo'ldia biz buni vatanni qattiq qog'daymiz deb una aytgan bu xatligdo'stlar agar rossiya bilan ukraинa urush qilib qolsa yevropa amrika chuqur musuqa ketib qoldi butun u choqda xitayga qaraydigan cчoс qаlmaydi dan keyin xitay nima qilaman desa shuni qilaeishi mumkin biz Uygurlar e, va boshqa qarindosh millatlarni bos turishi ta bular o'zlariniki otalmish yuz yillik gullinish ishlarini ishga oshirish uchun bevosita tayvanga hujum qilib tayvanni otalmish qoytiriish mumkin bu bir xatarlik signallar chiqyapti do'stlar дjo bayden bo'lsa h keyin ukкраиnaniki prezidenti shunaqa telefon qilib amirk украина трап тр украинаны а

Kanda buldu akırsı Rusya eline eline ayıran ayrı bir Kırım'ı tatu aldı. Amerika Ukrayna'nın koğudu mu, mu? Aynı vakta Biden hükümeti. Aa, Obama hükümeti. Koğudu mu? Ondan da bu kıtım Amerika'nın vəzisi Ukrayna işlemde o işlemeydi. Bu nokta yine devamlı dikkat kılışımız gerek. Eğer hakikaten Ukrayna ve Rusya tokunuş yapıyorsa, benim için ait inek.

rossiya biaqla ukrainanputinni bir sorun bine, bu jadan de bir narsaga bo'lmaydi do'stlar shunga bo'lgan yana davomliq diqqat qilishimiz kerak endi yana bir tarafdan amirka o'ziniki osiyodagi sheriklari masalan yaponiya bilan koreya bular bilan juma kuni o'rtoq bayonot e'lon qilib shu shimoliy koreyaniki bombalarni e, boshqarulgan bombalarni sinaq qilisha diqqat bularnihamau shimoliy e, koreyaninki shu sinaqlarni cheklash kerak ishganligini talab qilibdi koriyami ma'lum darajada de, mshunaq e, bombalarni sinaq qilish orqali xalqalani ko'zini e, diqqat markazini o'ziga yig'masa bo'lmaydiu shuna bombalarni q quyib berish orqali

vaziyatda ham keskillishudi balkim oqirsiq bo'ganda bu rayondami jangotlar chiqib qolishi mumkin boma kishini andishga саlды bir қаршы бiр хабар qараyлы jumorialar паrtiyasiнan chiqqan parlament a'zosi rik skott ya'ni florida shtatiniki parlament a'zosi rik skot australiyaniki bosh ministri bu аdamni shu o'zi баshlab bergaн xitoy olimpikni xitoy olimpikni ikki ming yigirma ikkinchi yilgi xitoynin beyjing olimpikni boshqa yogga yo'tgash mshu kompaniyasiga qatnashishni chaqirtibdi avstraliyaning bosh ministri bu odam olli burun budab boidikan buni boyqut qilsaq bo'lmaydi bu uchun adolatsiz lekin bejondi boshqa yoqga yo'tkashni qo'shilaman debikan Hazır mana Abu Riskot degen parlament əzosi Jo Baydunqa, Amerika prezidenti, Kanadağın baş nazirini Justin Trudeau, İngiliyanınki baş vəziri John Slayəmizi xatizib özünün bu şı çağırışıqqa qoşulışını çaqırıbdı. Xitaynın hazırkı ahvalını öbdan fıqımız dostlar, bara -bara tə Xitay barabara idi işləyirdi. Şuğan bu şındaq bir hərəkət арqılı Xitaynın tanabını tatıp qoymasa, Xitay o'zini dunyo bo'yicha eng kuchlik davlat eng yomon davlat deb choq'lab qolgan o'xshaydi shunga man bu florida shtatidan chiqqan jumuriychlar partiyasini parlament rik skotni bu chaqirig'ini intan qo'layman a xosh bo'ldimir xabaramerikandonabir instituti cornel institutihu xitoyniki hukumatalgnii Beijing universiteti deganlar bilan shu hamkorlik tuzab ikki tarafningki diplomlarini e'tirof qildigan yok bo'lmasa e, ichki tarafni o'rtoq diplom chiqirdigan mushtaq bir turni buni qilishga qo'shilmabdi hamkorlikka qo'shilmabdi bularnin demokchi bo'lganiam shu birinchidan bu universitetningki ilmiy tadqiqot jihatidan arkinlik yo'q ikkinchidan bu universitet va bu davlatningki kishilik huquq jihatiki tarixi nachar